Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Men bugun sizlarga Koreyadagi bir xonali uylar haqida ma'lumot bermoqchiman va sizlarga ko'rsatmoqchiman. Koreyaning hamma joyi ham juda ham zo'r shaharlardan iborat emas. Bunday chekka qishloqlari ham bor. Koreyaning mana bu guruch ekilgan dalalar. Ana u o'rmon va tog'. Koreyadagi tog'lar mana shunday daraxtlar bilan iborat. Toshli tog'lar juda ham kamdan-kam uchraydi. Mana bu bizni vondrumimizni stoyankasi. Mana anaqa trenajyorlar hamma joyda bo'ladi, hamma mahallada, ko'chalarda bo'ladi. Mana bu ham trenajyor. Mana bu bizni One roomimiz 2 etajdan iborat. 1-chi etajida 5 xona, tepasida 5 xona bor. Hozir men sizlarga ichlarini ko'rsataman. Bu mani veligim. Mana bu yerdan 1-chi etajga o'tiladi. Mana bu yerdan 2-chi etajga o'tiladi. Mana eshigimizni bemalol qulflab qo'ysa ham bo'ladi. Lekin biz qulflamaymiz. 2-chi etajga chiqamiz. Yetib keldik. Mana bu yerda bizda mana bu ikkita paqirga ovqatlarni qoldiqlari tashlanadi. Mana bu yerga esa musorlarimizni chiqarib qo'yamiz. Tippada tom bor. Mana bizda 2-chi etaj. Bu yerda 5-ta xonadon bor. Biz mana bu 1-chisida 201-chi xonada turamiz mana. 201-chi xona. Piyozlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bu yerda hammasi o'zbeklar turadi, bittagina koreys bor. Mana bu yerda esa bizni kir xonamiz bor. Va kir mashin. Mana bu tomondan ko'rinishi. Hozir men sizlarga uyimizni ko'rsataman. Mana bizda kirish eshigimiz. Shunaqa vishokalar qo'yib, soat, kalit va sochiqlarimizni ilib qo'yganmiz. Bu yerda ko'rpalarni joylashtirganman. Bu yerda gitaram. Koreyadagi one roomlarda faqat bittagina xona bo'ladi. Hamma narsa uni ichida mujassam bo'ladi. Oshxona yo'q, dush, tualet hammasi bitta xonada joylashgan bo'ladi. Mana bu yerda matras 2 kishilik. Mana bu yerda bizda ovqatlanish stolimiz, xontaxtamiz. Bu yerda bizda orzular xaritamiz. Bu yerda mana mikrovolnovkam, xolodilniklarimiz, bu yerdagi mana narsalarimiz. Juda ham ko'pligidan tiqilib qolganmiz. Hozir bu videoni qilishimdan maqsad biz hozir bir xonali uyda turibmiz, keyin 2 xonali uyga ko'chamiz. Shuning uchun birinchi bir xonani qilib 2 xonaliga ko'chganmiz. 2 xonalida ham video qilaman, xudo xohlasa. Mana bu yerda mana oshxonam. Ko'rib turganlaringdek, mana tippalari ham bo'sh qolmagan, kichkinaligi uchun juda ham kichkina bu one roomimiz. Oldin men turgan one roomim juda ham katta edi, lekin mana unaqa shkaflari umuman yo'q edi. Faqat kiyim qo'yadigan shkaf bor edi. Mana bu yerda shkaflar juda ham ko'p. Hammasi shkaf mana shular, tortma va shkaflar. Tudish tovoqlarim,
farzand oğullarım yoxdur. Mana bu yerdə derizamız var. Uyumuzə quyosh umuman kirmaydı. Umuman kirmaydı quyosh. Mana bu yerdə duş və tualet işigə. Mana tualet və duş verdi. Narsa bor, qulayliklari juda ham yaxshi. Havo tozalaydigan ham bor. Mana bu esa rayhon. Koreyada umuman rayhon uchratmaganman. Koreyada menimcha rayhon bo'lmasa kerak. Kecha Sanjar akamga ishxonasidagi bitta o'zbek bola beribdi. Ular shunaqa rayhon va shivit, petrushka shunaqa narsalar o'stirishar ekan. Agarotga ekib qo'ygan o'si bu yotar ekan. Shuni olib kelib beribdi. Men suvga solib qo'ydim. Mana biz mana shunaqa vondrumda yashaymiz. Hozir juda ham narsalarimiz ham ko'p, ham 2 kishiligimiz uchun bizga kichkinalik qilyapti va shuning uchun biz yaqin kunlarda, yaqin oylar ichida biz boshqa 2 xonali uyga ko'chib ketamiz. Mana shuning uchun bu 1 xonali uyimizni video qilishga qaror qildim. Bizda Koreyada 1 xonali uy, mana ko'rib turganlaringizdek, oshxonasi ham, dushi ham, tualeti ham hammasi bitta xonani ichida. Biz bu xonaga 250 ming von to'laymiz. Vonda bu dollar hisobiga 207 dollar bo'lar ekan, men hisoblab ko'rdim. Buni ichida svet va suvi ichiga olingan. Interneti ham bor ichida, televizori ham bor, lekin televizor ko'rmaymiz, biz internetdan foydalanamiz. A gazni esa o'zimiz zapravka qilib olamiz. Orqa tomonda gaz balon bo'ladi, mana katta gaz balonni tugasa telefon qilib aytsak 38 ming vonga zapravka qilib ketishadi. Bu menimcha 35 dollarlar atrofida bo'ladi. Mana men sizlarga bugungi ko'rsatmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim mana shulardan iborat. Agar sizlarga ozgina foydasi tegsa, men juda ham xursand bo'laman. Videom yoqsa albatta like bosinglar, kanalimga a'zo bo'linglar. Keyingi videolarimizda yana ko'rishguncha, xayr.